assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz kanalda birinchi bo'lsangiz layke va подписаться tugmasini bosib qo'yishni unutmang o'zbekistonda koronavirusga chalinish bo'yicha rekord qayta yangilandi yigirma aprel kuni o'zbekistonda qariyb 400 nafar fuqaroda koronavirus bilan kasallanish holati qayd etildi bir nafar bemor vafot etdi bu haqda o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi 2021 yil 23 aprel holatiga ko'ra o'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 399 kishiga ortib 88679 nafarni tashkil etmoqda and yangi kasallanish holatlarining 5 nafari qoraqalpog'iston respublikasi 4 nafari andijon 2 nafari buxoro 9 nafari jizzax 3 nafari navoiy 6 nafari namangan 54 nafari samarqand 8 nafari surxondaryo 5 nafari sirdaryo 1 nafari farg'ona 2 nafari xorazm hamda 83 nafari toshkent viloyatlarida 217 nafari toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lgani sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan vazirlikning qo'shimcha qilishicha qoraqalpog'iston respublikasida 1 nafar buxoroda 7 nafar jizzaxda 15 nafar qashqadaryoda 2 nafar namanganda 6 nafar samarqandda 41 nafar sirdaryoda 6 nafar surxondaryoda 6 nafar farg'onada 1 nafar xorazmda 6 nafar hamda toshkent viloyatida 51 nafar toshkent shahrida 162 nafar bemor tuzalib kasallikdan sog'ayganlar jami 85536 nafar ming yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 97% ni tashkil qilmoqda shuningdek 1 nafar koronavirusga chalingan yani bemor vafot etib kasallik vafot etganlar soni 642 nafarni tashkil qildi ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan ikki nafar bemordan 238 nafari og'ir 113 nafar esa o'ta og'ir ahvolda aksil monopoliya yog' narxi ustidan nazoratni kuchaytirdi o'zbekiston monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining xabar berishicha paxta yog'i narxining oshishiga asosiy sabab bu yog' ishlab chiqaruvchi davlatlardagi boqari yog'i narxining ko'tarilishidir lekin olib borilgan o'rganishlar natijasida mahalliy ishlab chiqaruvchi xo'jalik yurituvchi obyektlar tomonidan raqobat to'g'risidagi qonunning buzilish alomatlari borligi aniqlangan xususan qo'mitada tashkil etilgani ishchi guruhi tomonidan tovar bozorida o'zaro raqobatchi bo'lgan paxta to'qimachilik klasterlari va kooperatsiyalari o'rtasida kelishib olingan harakatlar va kelishuvlar bor yoki yo'qligini aniqlashtirilmoqda kelishuvlar aniqlangan holda uni orqasidan sun'iy ravishda narxlarini belgilashga yoki saqlab turishga ishlab chiqarish ustidan mahsulot sotish bozorlari ustidan nazorat o'rnatishga taklif hajmini sun'iy ravishda o'zgartirish maqsadida ishlab chiqarish hajmlarini kelishib olishga qaratilgan harakatlar mavjudligini aniqlash yuzasidan tuzilgan ishchi guruh tomonidan chuqur tahlil o'tkazilyapti qayd etilishicha monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi paxta yog'i larning o'sishini oldini olish uchun bitta xaridor tomonidan paxta yog'ini uch tonnadan ko'p bo'lmagan miqdorda tovar va xomashyo birjasida sotib olish hajmini chekladi raqobatga zid bo'lgan harakatlar aniqlangan taqdirda monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi kompaniya va shaxslarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda hamma zarur chora namanganda olti yoshli bola jiguli urib yuborishi oqibatida vafot etdi bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi voqea yigirma oltinchi aprel kuni soat o'n beshu o'ttizlarda shaharning olvalizor mahalla fuqarolar yig'ini marg'ilon ko'chasida yuz bergan jigulini boshqarib ketayotgan haydovchi harakat xavfsizligini ta'minlay olmay to'satdan yo'lga yugurib chiqqan ikki ming o'n beshinchi yilda tug'ilgan bolani urib yuborgan oqibatda 6 yoshli bola olgan tan jarohati oqibatida shifoxonada vafot etgan holat yuzasidan namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi boshqarma huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan